tibbiyot haqidagi doktor jonuzoqov kanaliga xush kelibsiz assalomu alaykum azizlar sizlar bilan doktor jonuzoqov meni ismim otabek familiyam isa jonuzoqov mutaxassisligim shifokor bugun biz sizlar bilan juda ham dolzarb o'ta murakkab bo'lgan mavzulardan bittasi aynan immunitetni ko'tarish bo'yicha biroz bo'lsada gapirib o'tmoqchi edik videoni ko'rishdan oldin esa подписаться tugmasini hamda qo'ng'iroqchani bosishni unutmang demak oxirgi paytlarda o'sha immunitetimizni biza qaysidir ma'noda hamma joyni dezinfeksiya qilib hamma joyni o'sha deymiz ma'lum bir har xil sterilizatsiya qilish natijasida demak immunitetimizni umuman inson immuniteti yigirma birinchi asrda tobora tushib ketyapti chunki hamma joy o'sha toza hamma joy ozoda bo'lgani uchun ya'ni, yani i, organizm bu juda kuchli bir ximiya e, laboratoriyasi fabrika hisoblanadi va u doimiy ravishda o'sha e, deylik o'zini immunitetini yuz foiz ishlatishi lozim va mana shu aytilgan e, dezinfeksion ishlar bular immunitetni taxminan yarmiga hattoki undan ham ko'pga daje hattoki o'ttiz foizgacha ishlashiga -e, ishlashini ta'minlab beradi va buni natijasida qaysidir ma'noda oddiy tilda gapiradigan bo'lsak organizm dangasa bo'lib qoladi aynan mana shu sohada ya'ni immunitetni organizmga ta'siri natijasida endi buning uchun nima qilish kerak immunitetni ko'tarish uchun birinchi navbatda demak biz doimiy ravishda sog'lom ovqatni ko'proq iste'mol qilishimiz kerak ya'ni tirik ovqatni tirik ovqat deganda de, bu nima tirik ovqat deganda bu qovurilgan umuman olganda o'sha demak olovda pishirilmagan har qanday ovqatni biz demak kamroq iste'mol qilib ko'proq tirik bo'lgan o'sha deymiz meva sabzavot mahsulotlarini bundan tashqari qilishimiz mumkin yana nimani yana o'sha ko'kat mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilganimiz maqsadga muvofiq bo'ladi endi demak immunitetni mana shu yo'l bilan ya'ni oziqlanish orqali ko'tarishimiz mumkin va bundan tashqari men ko'p buni tavsiya qilaman kontrast дus kontrast дошь degani nima degani kontrast dуsь degani biz o'sha sovuq va issiq suvni aralashtirgan holatda organizmni qon e, tomirlarini elastikligini oshiramiz va buni natijasida ularni aynan o'sha e, sovuqqa chidamliligini kuchaytiramiz ko'p kasalliklar juda kuchli sovuq yuzaga keladi juda ham kuchli sovuq va buni natijasida organizmni isitish mexanizmi yaxshi ishlamaydi buni oqibatida esa yuqorida ta'kidlab o'tilgandek immunitet tushishi va organizmni o'zida joylashgan juda ko'p bakteriya bor va o'sha bakteriyalar demak yuzaga chiqib organizmni turli xil yuqori nafas yo'llarini turli xil zararlashi mumkin endi kontrastli dushtni qanday qilib to'g'ri olib borish kerak birinchi navbatda tong sahar qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi tong sahar demak e, albatta sovuqda emas sovuqda bo'lsa e, kechqurun qilsa qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi ya'ni kechqurun qachon kechqurun bu sakkizdan keyin sakkizdan to o'sha o'ngacha e, atrofida o'sha payt eng zo'r vaqt hisoblanadi ya'ni yigirmayu nol noldan yigirma ikkiyu nol nolgacha uxlayotgan paytingizdan agarda bir soat ikki soat oldin qilsangiz u undan ham zo'r bo'ladi undan ham effekti zo'r bo'ladi ya'ni uyqungiz juda ham uzoq va ajoyib bo'ladi endi qanday qilib demak kontrast kontras to'g'ri olib borish kerak biz bu haqida gapirganmiz endi bugun yanada chuqurroq gapiramiz bu haqida demak agarda so, o'sha yoz payti bo'lsa yuqorida ta'kidlab o'tganimdek uyqudan turganingizdan keyin kontrast dush besh daqiqa vaqtingizni oladi kontas qilsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi endi dushni olamiz ya'ni o'sha dushimiz bor dushni olamizdagi yuvinamiz yaxshilab cho'milyapmiz cho'milyapmiz o'sha deymiz shampunladik boshni shampunlaganimizdan keyin demak yaxshilab cho'mirib oldik issiq suvda endi issiq suvda cho'milib olganimizdan keyin uch marta uch marta demak asta sekin asta sekin sovuq suvga ya'ni eng sovug'iga emas asta sekin iliq suvdan то e, e, issiq suvdan asta sekin ilitib uni sovuq suvga olib boramiz ya'ni birinchi oyoqdan boshlash kerak agar umuman qilib ko'rmagan bo'lsangiz oyoqni to tizzagacha tizzagacha birinchi bir hafta har kuni har kuni bir hafta mobaynida demak e, demak o'sha yuvinamiz cho'milamiz cho'milganimizdan keyin issiq suvga cho'mildik endi yaxtak suvni ya'ni muzdak suvni ochamiz muzdek suv birdaniga muzdak bo'lmasligik birinchi kun sal iliqroq ikkinchi kun undan ham iliq undan ham iliq undan ham iliq va mana shunaqa qilib bir hafta mobaynida eng muzdek paytiga payt, payt, olib kelamiz oyoqqacha olib boramiz oyoqqacha olib borganimizdan keyin yana issiq suvga o'tkazamiz issiq suvga o'tkazdik demak o'ttizgacha sanadik o'ttizgacha sanaganimiz paytida oyoqqa oyoqda turibdi u o'sha suvni o'ttizga sanaganimizdan keyin yana uni o'sha boyagidek iliq yoki sovuq suvga o'zgartiramiz o'zgartirganimizdan keyin xuddi shunday o'ttizgacha sanaymiz undan keyin yana demak iliq iliq yoki sovuq suvdan issiqqa o'tkazamiz issiqqa o'tkazamiz issiq juda judayam bir kuydiradigan bo'lmasin o'sha нормальный o'zingiz cho'miladigan o'zizni tana haroratingizdan biroz yuqori bo'lgan o'sha haroratdagi deymiz o'sha o'ttiz besh o'ttiz olti harorat bo'lsa undan ham maqsadga muvofiq bo'ladi kuydirib tashlamasin lekin organizmni chunki bu ko'pchilik noto'g'ri buni tushunishi va buni oqibatida demak ожог olishi mumkin shuning uchun ham albatta maksimal ravishda yuqorida ta'kidlab o'tganimdek mana shunday paytida demak siz iloji boricha to'g'ri mana shu videoda aytilgandek to'g'ri bajarishingiz kerak demak iliq ılık, iliqdan issiqqa o'tkazdik va undan keyin yana o'ttiz sekund issiq suvda turgandan keyin yana asosda uni iliqdan sovuqqa o'tkazamiz sovuqqa o'tkazamiz o'ttiz sekund turamiz eng muhimi bitta narsani esdan chiqarmaslik kerak bu jarayon uch marta iliqdan ya'ni sovuqdan issiqqa sovuqdan issiqqa sovuqdan issiqqa uch marta o'tkaziladi va har bitta o'tkazilgan paytida sovuq suvda o'ttiz sekund issiq suvda o'ttiz sekund sovuq suvda o'ttiz sekund iliq suvda yoki issiq suvda o'ttiz sekund sovuq suvda o'ttiz sekund issiq suvda o'ttiz sekund turishi kerak va kontrast kontrasts tugatayotgan paytinizda siz sovuq suv bilan tugatishingiz kerak sovuq suvni demak uchinchi marta oxirgi marta qo'yganingizdan keyin oyoqqa ya'ni tizzagacha demak birdaniga o'chiramiz o'chiramizda chiqamiz mana shunday qilib bir hafta oyoqqacha tizzagacha to'g'roq ilib aytadigan bo'lsak bir hafta mobayida tizzagacha qilamiz undan keyingi hafta demak son sohasigacha ya'ni to'g'rioqilib aytadigan bo'lsak chov sohasigacha son sohasi va tizza sohasini ikkalasini umuman o'sha oyoqni butunlay pastki o'sha конечности deymiz o'sha pastki oyoqlar pastki sohani butunlay shu chov sohasigacha demak konтtras душ bilan o'sha функционировать qilamiz kонтраст дуsh bilan funкционировать qilganimizdan keyin esa demak o'sha narsani endi bu ham xuddi shunday bir hafta davom etadi issiq suv sovuq suv aralashtirib aralashtiribo'ttiz sekundgacha endi butunlay oyoqni demak kontrast dush qilamiz undan keyingi hafta esa toki demak qorinni yarmigacha ya'ni mana shu yerda de, demak ikkita bizani qovurg'amiz bor ikkita qovurg'a yoyi bor o'sha qovurg'a yoyigacha olib kelamiz bu ham xuddi shunday toki butun mana shu qovurg'a yoyidan pastini butunlay e, demak faqat oldingi sohani orqa soha shart emas oldingi sohani butunlay kontrast dosh qilamiz butunlay kontrast dos qilamiz boya aytganimizdek o'ttiz sekund issiq suv o'ttiz sekund iliq yoki yaxtak suv o'ttiz sekund iliq suv o'ttiz sekund issiq suv qilamizda undan keyin esa o'n kun ya'ni bir hafta o'tgandan keyin demak to'rtinchi haftada biz ko'krak bo'yingacha chiqaramiz bo'yingacha chiqaramizdagi mana shu yerda ya'ni mana shu mana bu yerda o'sha bo'yinni tugaydigan qismi bor o'sha bo'yin tugaydigan qismigacha olib kelganimizdan keyin demak butunlay o'sha mana shunday qilib butunlay tanaga mana shu boya aytganimdek o'ttiz sekund iliq suv yoki sovuq suv o'ttiz sekund issiq suv o'ttiz sekund sovuq suv o'ttiz sekund issiq suv o'ttiz sekund sovuq suv o'ttiz sekund issiq suvni tartib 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 bilan qilib albatta biz mana shu orqali demak to'rt haftada biz kontrast dushni to'liq qilishimiz mumkin umuman bosh sohasiga iloji boricha sovuq suvni qo'yishga harakat qilmang chunki e, yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin e, mana shu aytilgan ttoki bo'yin sohasigacha qilsangiz bo'ldi orqa sohasiga umuman boshga umuman sovuq suv tegmasin umuman tegmasin faqatgina demak e, bo'yindan past endi siz bemalol orqa sohasiga ham oldingi sohaga ham ya'ni e, butunlay o'sha oldingi qismingizga va orqa qismingizga ham bemalol e, demak kontrast dostdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi va mana shunday qilib siz boya yuqorida aytganimdek to'rt hafta ichida o'zi bilasiz effektni o'zi boshqacha umuman reaksiya bo'ladi sizda boshqacha siz qaraydigan bo'lasiz hamma narsaga siz umuman umuman boshqacha fikrlaydigan to'g'riroq aytadigan bo'lsak sizni organizmingiz umuman boshqacha o'zini tutadigan bo'ladi va o'zingizga ishonch paydo bo'ladi va bu orqali siz immunitetingizni yanada o'sha kamida kamida ellik foizga kuchaytirgan bo'lasiz shuning uchun ham azizlar mana shu narsani to'g'ri qiling kontrast kontrass va bu orqali siz albatta immunitetingizni yuz foiz ko'tarasiz farqi yo'q qaysi demak jins vakili bo'lishingizdan qat'iy nazar faqat to'g'ri qilish kerak yosh bolalarga ham tavsiya qilinadi endi asosan o'n besh yoshdan katta bo'lgan o'g'il qizlarga tavsiya qilinadi ungacha shart emas chunki ular o'zlari buni ongli ravishda qilishi kerak endi mana shu ishni qilib bo'lganingizdan keyin esa albatta sizda o'zgarish juda zo'r bo'ladi siz buni o'zingiz ko'rishingiz mumkin bo'ladi azizlar agarda umuman olganda mana shu bo'yicha mana shu bugungi mavzu bo'yicha qanaqadir tushunmovchiliklar bo'lsa bemalol doktor jonzog' youtube kanali aynan mana shu video ostida kommentariyalarda savolingizi yo'llashingiz mumkin bundan tashqari video haqida o'z fikringizni bildirishingiz mumkin agar shaxsan o'zimga sizni o'zingizni qiziqtiradigan har qanday savolingiz bo'lsa bemalol doktor jonzog' youtube kanalini instagram va telegram kanallariga obuna bo'lib siz shaxsan o'zimga savol yo'llashingiz mumkin va bundan tashqari albatta agarda sizni savolingiz juda ham aktual va e, dolzarb bo'lsa biz albatta uni yanada yorqinroq qilib xuddi bugungiga o'xshab mavzu su, sifatida yoritamiz e, demak azizlar doimo o'sha ša, uy sharoitida buni qilishda doimo osha kontrast dush haqida kontrast dushni qilishdan oldin albatta mana shu videoni har doim ko'rib chiqing uni qanday to'g'ri qilishni demak E, o'rganing va albatta sizda o'zgarish zo'r bo'ladi e, demak sizni sog'lig'ingiz faqat siz uchun muhim ekanligini yodingizdan chiqarmang